jannat sotilyapti, kim oladi degan ekan. Shunda endi hali pinachi odamga taraf yo'q, darvo bo'ldi, domda ushaldi mana endi xato gapirdi bu. Chayna boramiz deb. Endi hali ichi balchiq odamga taraf yo'qda endi. Darvoda pina qilib, sen nima deyapsan? Sen jannat sotadigan bo'lib qoldingmi? Deb u bu deganda ichlarida aqlli odam so'ragan, to'xtachiksan, bu olim odam bo'lsa, bekordan bekor bu gapni gapirmaydi bu. Nimaga unday deyapsiz? Ustoz desa aytganlarga, masjidda qurilish bo'lyaptimi? Qurilish bo'lyapti. A shu qurilishga qatnashib, hisseni qo'shib jannat sotib ol deyapman degan ekanda bu degan. Chunki masjid qurganga garantiya 100% aniq jannatda qasr beriladi. Sahobalar aytganda biz pulimiz yo'q, kambag'al biz. O'zimiz masjid qura olmaymiz. Qanday qilamiz deganda qo'lingdan kelgan hissani qo'shgin. Jannatdagi qasr senga beriladi degan ekanlar Rasululloh alayhi vasallam. Ya'ni qo'ldan kelgan bitta g'ish, 10 g'ish, 200 kilo sement yo 20 metr armatura. Yo unga ham iloji yo'q. Chiqing, g'ishni tushirib bering.